5 asırdan buyon o'zbek adabiyoti rivoji uchun xizmat qilib kelgan Alisher Navoiyning asarlari merosi asrlar davomida ijodkorlarga taqlid va ilhom manbai bo'lib kelmoqda. Bejiz uni buyuk shoir va mutafakkir o'zbek adabiyotining yirik namoyondasi deyishmaydi. Alisher Navoiyning ijodi ulkan. Uning dostonlari, she'riy to'plamlarining mavzusi keng, nafis, insonlar qalbidan joy egallagan. Navoiyni qanchalik o'rgansak Navoiyni qanchalik kirib borsak, Navoiyning buyuk daholigi, beqiyos ijodkor ekanligi, ayni paytda buyuk bir inson ekanligini yana to'liqroq his qilib boramiz. Ayni paytda ba'zi bir hal shu paytgacha navoiyshunoslikda aniqlanmagan nuqtalarga ham duch kelish holatlari bo'lib turadi. Bu Hazrat Alisher Navoiy albatta buyuk shoir, büyük mutafakkir, o alloma bo'lish barobarida jamiyat hayotida ham faol ishtirok etgan bir zot. Hazrat Alisher Navoiyning uncha muncha insonning qo'lidan kelmaydigan bir darajadagi katta bir quvvatga ega bo'lganligini, ham yuksak bir tafakkurga, ham ijodiy salohiyatga, ham boshqalarda kuzatilmaydigan bir quvvatga ega bo'lganlarni ko'rsatadi. Navoiy butun hayoti davomida adolatni kuylagan. Navoiy butun hayoti davomida saxovat peshalikni kuylagan. Navoiyning asosiy ijodiy mohiyati birinchi navbatda Alloh unga haqiqiy bir inson sifatida, komil inson sifatida javob qaytarish. Navoiy butun asarlarida vafoni, sadoqatni, sahovat peshalikni, insonlikni kuylagan. Nizomiddin Miralisher Navoiy 1441 yil 9 fevralida Ramazon oyining 17 kuni Hirot shahrida tug'ilgan. Hirot shahri 15 asrning birinchi yarmida Sohqiron Amir Temur asos solgan ulug' saltanatning ikkinchi poytaxti, Temurning kenja o'g'li Shohruh Mirzoning qo'l ostidagi obod manzillardan biri edi. Alisher tug'ilgan xonadon Temuriylar saroyiga yaqin bo'lib, o'z nufuziga ega bo'lgan. Alisher kichikligidan iste'dod egasi bo'lgan. Bugungacha uning meros asarlari o'rganilyapti. Ularni ko'z qorachig'iday asraymiz. Navoiyning jamiyat hayotidagi faoliyati ham yuksak edi. Xalqi uchun qilgan ezgu amallari buyuk asarlarda yozib qoldirilgan. 1501 yilning boshida Alisher Navoiy kasallikdan vafot etadi. Shunda butun Hirot xalqi 7 kun davomida motam tutgan. Oradan 5 asr o'tsa-da, ulug' shoirni har kuni, har sanada yod etamiz. U dafn etilgan Hirotning bugungi manzarasi qay ahvolda? Bundan ko'pchilik bexabar bo'lsa kerak. Alisher Navoiy vafot etmasdan ilgariroq o'zini Ixlosiya degan madrasasini hovlisida o'ziga maqbara tayyorlab qurdirib qo'ygan bo'lgan. Va Navoiy vafot etgandan keyin bir kundan keyin u Husanboy Qaron kutib olgandan keyin bobo xokiga borib Husanboy Qaron kutib oladi. O'sha yerda ahvol o'zgarib hushidan keta yozadi. Tabiblar uni taxtiravonda Hirotga olib kelishadi. Ertasiga saharlab Alisher Navoiy hayotdan ko'z yumadi va o'zini shaxsiy vasiyatiga ko'ra o'sha Ixlosiya madrasasining hovlisida qurilgan nimaga maqbaraga Navoiyning jasadi qo'yilgan bo'ladi. Bu demak o'sha 1500 yillarda u tayyor bo'lgan va 1501 yilgi o'sha Navoiy vafot etganda o'sha joyga u kishi qo'yilgan. Musallo maydonining yonida Gavharshod begim bunyod etgan bog'da barpo etilgan Alisher Navoiy maqbarasi 3 marotaba qayta qurilgan. 1948 yili maqbara buzib tashlangan edi. Bu maqbara hatto 1948 yilgacha Hirotda eson-omon saqlanib turgan, lekin o'shangacha bo'lgan jang jadallar natijasida hatto unga nima o'sha paytdagi bir rasmi ham bordi. Afg'onistonda yuz bergan urushlarda Afg'oniston hukumatini nimasi harbiy kuchlari bu yerga dushman o'q otmaydi deb Navoiyning maqbarasi yonidan ham o'zini zenit
kurallarını koyup o'q otishgan da, keyin düşmanlar ham bularga qarata o'q otgan da, Navoiy maqbarasini tomini bir sinara teşip o'tib ketgan. Ve demek 1948 yılda Navoiy maqbarası yaroq solatga kelgani uchun o'sha davrdagi bir Muxtorzoda degan tadbirkor ko'nglidagiday maqbarani bunyod etgan. Bu maqbara 2003 yilgacha Hirot shahrida bor edi. 2003 yili O'zbekiston hukumati Alisher Navoiy maqbarasi va atrofini obodonlashtirish uchun mablag' ajratgan. Soha mutaxassislari qurilishda ishlatiladigan ashyolar, texnika barchasini Afg'onistonga yetkazishgan. O'zbekistonlik quruvchilar eski maqbarani buzib tashlab, ulkan binoni qurishni boshlagan ham edi, lekin hech qancha vaqt o'tmay qurilish to'xtatildi. Maqbara buzilib bo'ldi, endi tiklaymiz deganda Hirot shahrini Talibanlar egallab olishadi. Ve bu işni boshlatgan kişi Kobulga qochib ketadi. Mahalli aholi O'zbekistonga kelgan uchalarni bular otib yuborishmasin deb bir ko'p yerdagi binoni ostiga ularni yashirib qo'yishadi va bir hafta davomida shahar Talibanlardan tozalangandan keyin ularni chiqarishadi. Endi ishga borgan yosh usta bolalarning ko'pi qo'rquvdan sochlari oqarib ketgan bir ahvolda birinchisini vatanga qaytishganda shundan keyin bu masala to'xtalib qolgan. U yerda bitta bizning katta kamazimiz va ikkita nima istana mashinasi o'sha yerda men ko'zimni ko'rganman bor edi. 2013 yilga kelib Afg'onistondagi mahalliy o'zbeklar xayriya yo'li bilan ulug' shoir Hazrat Alisher Navoiyning qabrini tiklashdi. 2015 yili ajdodi ruhini ulug'lash maqsadida O'zbekiston zakiylari yana bir urinishni amalga oshiradi. Bobur xalqaro jamoat fondi vakillari Toshkentlik yog'och o'ymakor tayyorlagan eshik Navoiy viloyatining Nurota tumanida yashovchi usta sangtarosh Tohirjon Rahimov marmardan yasagan salkam 4 tonnalik qabr toshini olib borib o'rnatishadi. Sangtarosh usta bu sharafli va mas'uliyatli ishni hanuzgacha hayrat bilan eslaydi. Menga taklif berganlarda men g'azon marmaridan yasashni o'sha navodirang g'azon marmaridan yasashni taklif berdim ularga. Men aytdim, maqbara o'lchamini beringlar dedim. Keyin Andijondan O'zbekiston davlatimiz qurishi kerak bo'lgan o'sha urush yillari bo'lgandan keyin qurolmasdan kelgan o'sha razmer maqbarani o'lchamini berdilar. Men o'sha o'lchamga qarab qabr toshini boshladim. Bizga oldiniga bu Gulshan ichra degan Hazrati Alisherni she'rlarini o'sha baytlarini bizga o'zbek tiliga yozib keldilar. Tosh qabr toshdi. Bu tomonidan ham butun sababi qabr toshda ikki tomoniga yozuv bir xil bo'lish kerak. Bunisiga boshqa, bunisiga boshqa yozuv oyatlar ham qadimda yozmaganlar. Bu tomonda o'qisa o'sha oyat, bu tomonda ham o'qisa o'sha oyat. Sababi shu ziyoratchilarga o'qishga qulaylik maqsadida qilingan. Afg'onistonda borgan o'sha qabr toshini bir tomonda bu Gulshan she'ri forsi tilda, bir tomonda o'zbek tiliga yozilgan. U yerga borganimizdan keyin ular afg'onlar maqbara qurgan ekan, bizni loyihamizga qaragandan keyin qaraganda maqbara hajmi kichikroq ekan. Ular toshni ko'rib, endi to'g'ri ularni baholashi maqbara kichkina, tosh kattaroq. Keyin shu katta bo'lsin, o'sha hokimi Hirotning valisi ruxsat berdi, shu qabr toshini shu joyiga o'rnatdik. Biz yo'lga tushganimiz oldimizda bitta harbiy mashina, undan keyin bizni tushgan rayosat azoli tushgan istana mashinasi, orqamizda yuk mashinamiz va undan keyin yana bitta harbiy mashina, xullas ikkita harbiy mashina yetaklashda Hirotga qarab ketyapmiz. Yarim yo'lga yetganimizda biz to'xtab dam oldik. O'sha yerdan qarasak bir harbiy mashina turibdi. Keyin men qiziqib so'radimki, bu yerda bu nima? Harbiy mashina turibdi desa, bizga o'sha Turg'undadagi boshqalarning bir vakili bizni mashinamizda edi. U kishi aytdiki, bu sizlarni xavfsizlikni ta'minlash uchun. Keyin
ağızdan gülüp koydu ki şu haftada da şu Turgundu ve Herat yolda 2 Mart'ta Talibanlar bizni adamlarını, maşınlarını okka tutuştu, dişti. Yani tasavvur edin ki biz o şey joydan Herat'a barışımız gerek. Xullas, Xudamız safadı, niyetimiz yaxşı bo'lgan uchun Herat'a yetib bordik. 5 gün o şehirde bo'lib Hazreti Alisher Navoiyning yangi qurilgan, demak 2013 yilda qurilgan maqbarasining ichiga g'ozg'on marmarlardan sag'ani qo'yib keldik. O'sha sag'anada arab yozuvida, turkiy tilda va fors tilida Alisher Navoiyning quyidagi bayti yozilgan. Bu gulshan ichra shu yo'qdir, baqo guliga sabot, ajab saodat erur, qolsa yaxshilik bilan ot degan muammosi ko'rinib turibdiki, bunda juda haqiqiy nasihat bor, oqilona fikr bor. O'shanda 2600 tup daraxt, manzarali daraxt, yana o'sha Afg'onistondan 1000 tup yana sotib joyib qolgandan keyin sotib olib, o'sha yerda Alisher Navoiy atrofida bog' qilib, suvni chiqarib, o'sha yerda skvajni qozgan, skvajniga nasos qozgan. Masosda divizyon qo'ygan, katta kilovatli divizyon qo'ygan. O'shani shu salyarka puligacha Bobur xalqaro fondi to'lab, o'sha sug'orishni tashkil qilib, keyin bizlar Afg'onistondan mana shu O'zbekistonga qaytib keldik. To'rt kun ustalarimiz ishlab, o'sha Navoiyning maqbarasining ichiga sag'anani o'rnatdilar. 2016 yil Zokirjon Mashrabov boshchiligidagi Bobur xalqaro jamoat fondi vakillari yana Hirotga Alisher Navoiy qabrini ziyorat etish uchun safarni amalga oshiradi. Maqsad vatandoshlarimiz Alisher Navoiy maqbarasi atrofida 2500 tup daraxt ko'chatlarini ekish bo'lgan. Navoiy maqbarasi tomon unaqa obod emas. O'shaning uchun Zokirjon Mashrabov juda oqilona ish qildilar, shu narsa bo'ldi. O'tgan yili men bormadim. O'zbekistondan borgan bizning delegatsiyamizni rahbari, O'zbek tili va adabiyoti universitetining rektori professor Shuhrat Sirojjonov bilan men suhbatlashdim. So'radimki, shunaqa Navoiyning maqbarasi atrof qanaqa holatda desa, nega uni so'rayapsiz? Men aytdim, shunaqa fond 2016 yili u yerni darhisor qilgandi, u yer yam-yashil bo'lib, xuddi bu chat tomondagi kabi yaxshi o'rmonzor bo'lish kerak edi desam, yo'q dedi, unaqa daraxt va o'simliklardan hech vaqo yo'q u yerda dedi. Biz juda xafa bo'ldik, demak, mahalliy hokimiyat hozirga o'shanga suv qo'shmagan, qaramagan. Juda ham ishonaman, Navoiy shoniga munosib yangi bir maqbara quriladi va uni atrofi yana ham ko'kalam zo'rlashtiriladi deb orzu qilaman. Lekin shunisi muhimki, kim bormasin, albatta Navoiyni maqbarasini ziyorat qilishni o'zi kishida o'ziga xos bir juda ham boshqacha bir his tuyg'u paydo qiladi. Go'yo Navoiyning ruhi shu yerda kezib yurganda. 2021 yil O'zbekistonning yana bir guruh olimlariga Hazrat Alisher Navoiyning maqbarasini ziyorat etish saodati nasib etdi. Ekspeditsiya a'zolari Hirot shahrida bo'lib o'tgan xalqaro simpoziumda ham ishtirok etishgan. Guruh a'zolaridan biri filologiya fanlari doktori professor Nurboy Jaborov o'tgan damlarini to'lqinlanib gapiradi. Men to'g'risi o'zimni benihoya baxtli insonlardan biri deb hisoblayman. Chunki Hazrat Alisher Navoiyning maqbaralarini ziyorat etish saodati menga nasib etdi. Holbuki bu bunday ziyoratni orzu qilib o'tgan, qalblarida shu armon bo'lib qolgan qancha ustozlar o'tib ketdilar. Masalan, akademik Aziz Qayumov, akademik Botir Valixo'jayev, Suyma G'aniyeva, Abduqodir Hayitmetov singari ulug' navoiyshunos olimlarimiz ana shu Hazrat Navoiyning maqbarasini ziyorat etish degan bir orzuni qalblariga tuygan bo'lsalarda,
şu arzuya erişilmezden armağan bile ötkenler. Uluğ şairlerimiz Erkin Vahid ibn Abdullah Arif'nin kalbinde bu katta bir armağan bulgen. Çünkü siz bilirsiniz, Afganistan'da notinç vaziyetler tüfeğiyle ziyaretke borç imkaniyatı her daim hem bulabilirken emas. Lekin 2021 yılı bizge ana şu bir saadet nasip etti. Hazreti Alişer Navoiyga bağışlangan halkara simpozyum ötedigen buldu Hirot şehrida. Şu simpozyumda iştirak etiş için demek memleketimizden bir grup olimler, şairu adibler ve sanatkarlardan ibaret bir delegasiya tarkibi şekillendirildi. Ve dastlab bu ziyaret 3 günlüğe mücellengen idi. Kabul orkalı demek aldın Kabul'a uçulup bir müddet Kabul'da bulgenden ki demek Hirot'ga uçup barıp demek Hirot'ta seminerini ötkazış, halkara simpozyumunu ötkazış ve ondan ki demek Hazret Navoiyni ziyaret etiş meseleleri demek köze tutulgen idi. Bari bir şu notinç vaziyet mevcutligini e'tiborga olib şu 3 günlük demek ziyaret fakat bir günge amalga aşırılışı degen mesele koyuldu. Ve muhterem prezidentimiz alohida samolyot ajratdilar. Xalqaro simpozyum o'tkazildi. O'z xalqaro simpozyum juda yüksek bir derecede o'tdi. Muhterem prezidentimizning tabrigi o'qib eshitildi. Ve simpozyumdan keyin demek biz Hirot'ga o'sha İncil arig'i Hazret Navoiy o'zlarining asarlarida ham yozadilar, Xondamir yozadi, Makarimul Axloqda İncil arig'ining yoqasidagi Hazret Navoiyning uylari ham o'sha yerda bo'lgan. Biz Hazret Alisher Navoiy bilan bir go'yoki bir botiniy muloqotga kirdik-da endi. O'z zotining pok ruhlaridan bir ko'nglimiz juda ham bir taskin topdi shu ziyoratdan. Maqbara nihoyatda chiroyli, juda go'zal bir maqbara qurilgan. Juda shu oq marmarlardan, demak, ichkaridagi marqadlari ham oq marmardan nihoyatda go'zal qilib ishlangan va juda chiroyli bir xatlar bilan o'sha Hazrat Alisher Navoiyning maqbarasi ekanligi arab xatida nastaliqda nihoyatda go'zal xat bilan bitilgan. Ve bu makbarani ziyaret etkende biz doğrusu güde bir könlümüz yumuşab, hakikaten bir şu ulu babamızın ziyaretine gelgenimiz. Bir peytiler Timuriler devletinin ilimfen, gürkürev yaşınagen paytahtı bulgen Hirot şehrida ulu baba kalanımızın nefesleri kalgen, kadem izleri kalgen mübarek mevada. Biz babamızın markadlarını ziyaret ettik ve o kişinin haklarına Kur'an tilovat kılıp şu ziyaretke ziyaretini arzu kılıp yetolmagan ustozlarımızın nomlarını demek birma bir zikretip ularının nomidan ham dualar kılıp Hazret Navoiyni ziyaret kılıp kaydettik. Bu yani doğrusu bu ziyaretteki adam ruhiyatında keçken bir tozarışını, ruhiyatında keçken bir tuyg'ularning hammasini ham so'zda ifodalashning imkoniyati yo'q. Maqbaraning yonida Afg'oniston tomonidan qo'yilgan bir lavha bor. Unda fors tilida Alisher Navoiy buyuk shoir va mutafakkir, din va siyosat arbobi, ulug' amiri kabir ekanligi zikr etilgan. Hazrat Navoiyga bo'lgan ehtirom nafaqat O'zbekistonda, o'zbek xalqida yoki butun dunyoda shuning barobarida Afg'onistonda ham Gülüyen balant ekenini kursat edigen bir dalil deyip oylayman. Biz G'azal mülkünün sultanı Mir Alisher Navoiyni ko'proq icadını o'rgangamiz, meros asarlarını yaxshi bilamiz. Ammo uning jamiyat hayotidagi faoliyatiga ko'pda to'xtalmaganmiz. Olimlarimiz tadqiqotlarda Alisher Navoiyning davlat va jamiyat faoliyatidagi tarixiy ma'lumotlarini quyidagicha izohlaydi. Hazrat Navoiy kun bo'yi bütün devlet ve cemiyet işleri bilen band bulgenler. Ve fakat tünleri yine icat kılgenler. Hazreti Alisher Navoiy, işte Hirot şehrinde asosan kurdurgen masjidleri, madreseleri, mesela o kişi
İhlasiye medresesini kurdurdular. Şifaiye medresesi. Şifaiye mesela bunun hepsi ihtisaslaşken medreseler bulunuyor. Mesela İhlasiye medresesi köprak şey, batini ilimlerini, tasavvuf ilmini, şeriat ilmi bilen birge, demek tarikat ilmini örgütlediğin bir medrese hesablengen bulsa şifaiye bu hazır ki tibbiyat akademiyası başkası yetkendi. O yerde aynen tababat ilmi bilen bağlıq, mütexassislar tayyorlangan. Bu Hazreti Alisher Navoiy ana shunday bir katta jamiyat hayotida muhim o'rin tutgan ishlarni amalga oshirganlar ki, bu ishlarni qanday amalga oshirgan ko'pincha so'rashadi-da. Bu ishlarni qanday amalga oshirgan, qaysi mablag'lar hisobiga? Bu Hazreti Alisher Navoiyning otalari Amir G'iyosiddin o'sha Temuriylar saroyining katta bir amaldorlaridan edi. Yirik bir mulkdor shaxs bo'lgan. Bu Hazreti Alisher Navoiyning otalaridan ham katta meros qolgan. Bundan tashqari o'zlarining mavjud demak mulklaridan shu mulklarining ma'lum ma'noda hozirgi tilda aylanmasi deymizmi, shu mulklaridan kelgan daromadlar hisobiga ham Hazreti Navoiyning juda ham katta mol dunyosi bo'lgan. Ve bu mol dünyanı Hazreti Alisher Navoiy faqatgina el ulus manfaati yo'liga safarbar etgan. Şu kuruluşlar hammasi, hamma obodonchiliklar endi bular ozmuncha bu mablag'larni talab qiladi. Navoiyning bir kunlik daromadi 75 ming dinar deyiladi. Dinar bu oltin tanga. Şu paytdagi dinar 1 gramdan 8 gramgacha bo'lgan deyiladi. Biz eng past miqdorni olaylik, mana tarixdan bir ma'lumotda bu. 1 dinar 1 gram deyiladi. Demak 75 ming dinar degani bir kunlik daromadi 75 ming gram tillo degani. Bu 75 kilogram oltin degani. Bugungi pulga chaqsangiz, dollarga chaqsangiz 4 million dollar Navoiyning bir kunlik daromadi ya, tasavvur qilasizmi? Lekin Navoiy mana Xonda bir makorimul arxoda juda yaxshi ta'riflab bergan. Navoiy mana shu tushgan pulini bor yo'g'i bugungi pul bilan misol kulgili bo'lsam aytaman 10 dollarini o'ziga sarflayapti xolos shaxsiga. Qolgan 3 million 900 qancha dollarini xalqqa beryapti. Madrasalar quryapti, ko'priklar quryapti, kasalxonalar quryapti, sardobalar quryapti. Talabalarga universitet tashkil etgan Navoiy. O'sha madrasa universitet. Har bir talabaga stipendiya beryapti. Dunyoda birinchi bo'lib talabaga stipendiya berishni Alisher Navoiy joriy etgan. Buni bilamizmi? Kim biladi? Men bilmayman. Buni Navoiyning Vaqfiya degan asarini o'qisangiz bilasiz. Qarang, 5 kun o'qigan talabaga bir oyga 24 oltin tanga. 5 qop bug'doy bir yilga. 4 kun o'qigan talabaga, 3 kun o'qigan talabaga, 5 kun o'qigan talabaning teng yarmi 12 tilla nima beryapti? Stipendiya beryapti bir oyga. Bir yilga 2 qop bug'doy beryapti. Xondamir yozyapti. Navoiyning bergan shu stipendiyasiga o'sha talaba nafaqat o'zini butun oilasini boqa olardi. Qarang. Navoiy vazir bo'lgan davrda Hirot nihoyatda ko'rkamlashdi. Xalq turmushi yaxshilandi, sheriyat rivojlandi. Ulug' amirning kutubxonasida 70 dan ortiq xattot va musavvirlar qo'lyozmalarini oqqa ko'chirish, ularni badiiy bezash bilan band bo'ldilar. Hirotda yana Nizomiya, Marfda Xusraviya va boshqa madrasalar, darveshlar uchun xalosiya xonaqohi barpo etildi. Bunda nafaqat saltanat, balki Alisher Navoiyning shaxsiy mablag'i ham sarflangan. O'zi aslida shu katta miqdordagi boylikka ega bo'lgan zotlar bilasiz, zakot to'lash kerak. Hazrat Navoiyda lekin zakot to'laydigan darajadagi mablag' hech qachon yig'ilmagan ekan. Chunki zakot qanday puldan to'lanadi? Qanday boylikdan to'lanadi? U bir yil davomida ehtiyojdan tashqarida bo'lgan ishlatilmagan mablag' hisobidan to'lanish kerak. Ehtiyoj uchun zarur bo'lmagan mablag' hisobidan to'lanish kerak. Bu Hazreti Alisher Navoiy ihtiyojdan tashqari mablag'larini hamisha shu qurilishlarga, obodonchilikka ba'zan hattoki muayyan bir muzofotning xalqiga solingan soliqlarning ham katta qismini Hazreti Navoiy o'zlarining shaxsiy mablag'lari hisobidan to'lab yuborgan. Olimlarning tadqiqotlariga ko'ra, Alisher Navoiy ko'plab vaqf mulklariga ega bo'lgan ekan.
va u vaqfning ko'p qismini ilm dargohlariga sarflagan. Masalan, Hazrat Alisher Navoiy o'zlarining o'sha mulklarini vaqf qilib topshirar ekanlar. Vaqfiy asarida buni Hazrat Alisher Navoiy aniq tafsilotlarigacha bayon qilib berganlar. Va Hazrat Alisher Navoiy aytadilar. Masalan, shu ta'limga yo'naltirilgan mablag'larni aytadilarki, masalan, sadr mutavalliga deydi. Sadr mutavalli endi bugungi oliy ta'lim muassasasining rahbariga to'g'ri keladi, rektorga to'g'ri keladi. Sadr mutavalliga deydi, yillik naqd 3000 oltin. Demak, bir yilda 3000 oltin miqdorida unga maosh belgilansin mening vaqfim hisobidan deydi. Bu bundan tashqari 30 yuk oshliq deydi. Bir yuk oshliq demak bir ulov ko'taradigan miqdordagi g'alla masalan. Bir ot ko'taradigan miqdordagi g'alla aytaylik. Demak 30 ta ot ko'taradigan miqdordagi g'allani demak sadr mutavalliga Hazrat Alisher Navoiy berilsin deb hujjatlashtiryaptilar. Undan tashqari mudarrisga ya'ni mudarrisga qanday mudarris bo'lganda olimi muttaqi deydilar. Bir yilda 200 oltin miqdorida ularga mablag' oyma osh tayinlansin deyaptilar. 24 ta ulov ko'taradigan miqdordagi demak g'alla, uning deydi 3dan 1 qismi arpa va 3dan 1 qismi bug'doy bo'lsin deydi. Hatto shu darajada detallarigacha ko'rsatilganda endi ta'lim sohasiga mas'ul bo'lgan professor o'qituvchilarga hozirgi tilda aytganda, u davr tilida aytganda mudarrislarga aniq qat'iy kun tartibini ham belgilab bergandi. Tarixchi Xondamir Alisher Navoiy o'z davrida 52 ta rabot, 20 ta hovuz, 16 ta ko'prik, bir qancha to'g'on, ariq, hamom, masjid madrasalarini barpo ettirganini yozib qoldirgan. Afsuski, bugungi kungacha shoir barpo etgan inshootlarning faqat bittasi saqlanib qolingan. Afg'onistondagi namakxona binosi Hazrat Navoiydan qolgan yolg'iz yodgorlik. Bozorgoh degan joy bu kir yuvchilar mahallasi. O'sha yerda Hirotda eng katta qabriston bor. Va shunaqa katta qabristonki 13-chi asrdan boshlab hozirgacha u yerda shu Hirot atrofida o'tgan eng ulug' odamlar, podsholar, donishmandlar, manman degan katta amaldorlar o'sha yerga qo'yiladi. Xullas, Alisher Navoiy hayotini keyingi yillarini Husayn Boyqaro'dan iltimos qilib o'sha biz hozir aytmoqchi bo'lgan Go'zurgoh maqbarasi yonida Go'zurgoh bog'chasi bor va o'sha yerda namxona deyiladi, aylana qurilgan ikki qavatli bino bor. Bu ikki qavatli binoning tepasida 12 ta hujra bor, ostida 8 ta hujra bor. Savol tug'iladi, nega farq qilyapti? Chunki shu binoni ostidan kres holatda lega to'rburchak qilinganda tahorat qilinadigan maxsus joylar qilingan. O'shaning uchun to'rtta binoni lega nimani hujrani o'rni u yerda qisqargan. Ana shu Navoiydan yagona qolgan bino o'sha Navoiy 2 yil o'sha Go'zurgohga ziyoratga keluvchilarni o'sha yerda qabul qilgan, uzoqdan kelganlarni o'sha yerda yotqizgan va kelganlarni o'sha qabristonga olib kirib kim qabrlarni ziyorat qilishni istasa o'sha yerga olib borib duoi fota qildirib keyin ziyoratchilarni kuzatib qo'yish ishi bilan Alisher Navoiy 2 yil mashg'ul bo'lgan va bu xizmatni Navoiy o'zi uchun eng oliy faxrli vazifa deb bilgan. Bugungi kungacha olimlar, tadqiqotchilar Alisher Navoiyning hayoti, ijodi, umuman asarlarini batafsil o'rganishmoqda. Yangi tarixiy ma'lumotlarga duch kelishyapti. Bu benazir insonning yana bir e'tirofga sazovor qirralari Xazoinul Maoni, ya'ni ma'nolar xazinasida ochildi. Endi biz boshqa tomondan kelamiz. Navoiyni hayotiga doir bir voqea. U ham bo'lsa, uning haj safarini amalga oshirish. Borib o'sha haj qilib, o'sha 5 ta farzning oxirisi bo'lgan haj ibodatini amalga oshirish niyatda bo'lgan.
Navoiy. Şu bir umur. Şu hatta ki şu özünü bahfiye eser diyem tilge oladı. Şu İslam pancam but bu işini ben hahliyemen diye manada. Ha, törtlesini kılıp gegen. Lekin beşincisi hala var. Bu, başka bir her bir İslam kişisi de bugün ordu Navoiy'de bu mesleği mümkün emez yendi. Lekin arzu, niyet başka, amel başka. Gebor ki, bendesinin tedbiri mi, yok ki Allah'ın takdiri mi? Şimdi Allah'ın takdiri emmezdir ki, o şey peytik, içtimai, siyasi hayat. Anık rağı, o şey devlet erbabı sıfatı diye. Onun faaliyeti, bu işine amel başarışken, tuzkirlik kılgendirse hata bulmuyordu. Endi bu şey devlet hükümdarı Hüseyin Boyqaro'nun başka emirleri kabi şunchaki haliga emir, şunchaki ko'p aksariyat hatta ki fakat o'z shaxsiyatini o'ylaydigan, davlat mulk orttiradigan inson emas edi Navoiy. Emirlikdan tashqari şey xalqning, Xorazon xalqining, Xorazondagi madaniyat ahlining rahnamosi ham edi-da. Ana şu tarihe Navoiy'ni hiç boş vakit kalgan emas. Şu haliga nimada aytadi, Hamsa'ni yozib oxirida haliga agarda menga boshqa ishlar bo'lmay bir o'tirgancha yozganimda men bu asarni juda qisqa muddatda yozgan bo'lardim. Ne ma'nosi? Shuni nazar tutgan. Endi shuning uchun gap qisqasi Navoiy o'sha nimaga borishga, haj amalini qilishga umrini so'nggi yillarida qattiq kirishdi. Biz keyinchalik bir shu haj qilish orzusini amalga oshirish shunga ruxsat berish so'rab yozgan bir maktubni aniqlashga muyassar bo'lganmiz. Biz o'sha Navoiyni maktublar to'plami bo'lgan munshotda bu maktub yo'q. Çünkü bu munshotli tarkibidagi maktublar 1499 yillargacha bo'lgan yozgan maktublar kirgan. Bu kirmay qolgan. Çünkü bu o'sha hajga borish ishtiyoqi kuchaygan paytda ko'proq shu Hüseyin Boyqaro'ga murojaat qilish bilan bir sifatida shu maktubni yaratgan. Shu orzuyimiz armon bo'lib qolmasligi uchun şu ruhsat berseydi degan mazmundagi maktub. Xullas kalam Hüseyin Boyqaro'dan kutgan ruhsat bo'lmaydi. Va nihoyat oxiri o'sha 1500 yılı 2. iyulda Hüseyin Boyqaro ruhsat beradi va yo'l farmonini chiqargan. Alisher Navoiy o'z davrida Mavron Nahr va Xorosonning ma'naviy madaniyati taraqqiyotiga juda katta ta'sir ko'rsatgan ulug' daho edi. Necha asrlar o'tsa-da uning merosi, xalqi uchun qilgan xayrli ishlari jild kitoblarda avlodlarga qolyapti. Yuragida iftixorni tuygan har bir inson Hirot shahrida mutafakkir sharafiga barpo etilgan maqbarani o'z ko'zi bilan ko'rishni, ziyorat etishni orzu qiladi desak mubolag'a bo'lmaydi. Maqbara esa hashami bilan emas, bahridagi insoni bilan aziz. U qanday bo'lmasin, biz uchun muqaddasligicha qoladi.